أنا اسمي خسان ماما سيدف، إنفاكتر لاي خاصة أساسجسة ديكس أوفيس ماركت كورخونالارا هم أساسجسة بوغامس هم بي واسطة رخبار بوغامس بغن كندا أساسي بازيبامس إنفاكتر لاي خاصة موافقات ومغلوبيات عمولار موزوز ديكي فيديو انترويولار إنفاكتر ديكي بارجة تدبرلار ماشو لاي خاني معالفة سبات دا كوبشيليك مخلصلار تانشاد. Bodo Schäfer kitobida bir yaxshi holatda aytadi. Bir kuni uyda erkak kishi tushkunlikka tushib, siqilib, qo'lim pastga tushdi, shashtimdan qaytdim. Qanaqadir o'z oldimga qo'yilgan manzilga yetisha olmadim deb siqilib o'tirganda oldiga ayol keladi. Uyimiz bor, farzandlarimiz bor, tinchlik, xotirjamlik, tansihatlik bor. Yomon emas-ku, nimaga bunchalik o'zingga yaqin olding? Nega bundan siqilding degan savolni beradi. Axir biz millioner ko'psa desa, shunaqa-ku, lekin milliarder bo'lishni orzu qilardim. Yoshligidagi orzularim so'nganimni ko'rib, nimaga men qo'limni siltadim degan savolni beradi. Xuddi shunaqa hayotda ba'zida o'z oldimizga katta-katta ambitsiyalik mo'jallarni qo'yamiz, maqsadlarni qo'yamiz, rejalarni qo'yamiz-da. Lekin yosh o'tirgan sari shashtimiz qaytishiga ta'sir qiluvchi omillar bilan duch kelamiz. Xodimlar siz qo'yilgan maqsadga erisha olmasligi, biznesdagi tashqi omillar, yurtimizdagi yoki jamiyatdagi boshqa har xil omillar siz bizni o'z oldimizga qo'yilgan manzilga yeta olmasligini guvohi bo'lamiz. Shunaqa omillar bizga duch kelgan paytda, shashtimiz qaytgan paytda kimdir qarab, nimaga bular erishgan natijaga boshqa insonlar erishmadi degan savolga javob qidirgimiz keladi. O'shaning uchun Xudo xohlasa, aslida o'zing o'zgarmasang, olam o'zgarmas degan savolga javob bor ekan. Inson tashqi dunyosi uning ichki dunyosining aksi. Maktabda o'qigan paytimizda ba'zi sinfdoshlarimizni ko'ramiz. Yoshligimizda siz bizlar bilan bir katta-katta orzularni qilgan insonlarni ko'ramiz-da. Kimdir 2-chi bekatda, 3-chi bekatda tushib qolgan, kimdir 10-chi bekatgacha maqsad sari erishdi. Nimaga bular manzilga yetib bordi, nimaga kimlardir yarim yo'lda tushib qoldi degan savollar ko'pchilikni mancha o'ziga xos o'ylantirib keladi. Alloh nasib qilsa shu mavzularni 3 aprel shanba kuni Infactor intensiv tadbirida ertalab 6 bo'lgan vaqt jarayonida birgalashib muhokama qilamiz. Biznesdagi yutuq shaxsiy yutuqqa bog'liq. Shaxsiy yutuq biznesdagi yutuqqa bog'liq. Qaysi biri muhim degan savollar mancha o'ylaymanki ko'p tadbirkorlarimiz qiziqtiradi. Albatta vaqtingiz bo'lsa keling, tavsiya qilamiz. Ko'p boshqa insonlarning yutug'ini, muvaffaqiyatini va qaysidir insonlarning mag'lubiyatini tahlil qilish evaziga mag'lubiyatimiz oldini olib va muvaffaqiyatga olib boruvchi omillar mavzusida suhbat qilamiz.